O'zbekistonda ilk marotaba viloyat miqyosidagi amaldor 3 million dollar bilan ushlangani xabar berildi. Andijon viloyat hokimi o'rinbosari lavozimida yaqinda bo'shatilgan Botirjon Hamroyev bu pullarni uyida saqlab kelgani aytilmoqda. Andijon viloyatida amaldorlarning pora bilan yoki davlat pullarini talon-toroj qilib qo'lga tushish holatlari oldin ham kuzatilgan. Rasmiy ma'lumotlarda Andijon respublikada korrupsiya ildiz otgan viloyatlar qatorida birinchi o'rinda tilga olinadi. Lekin shunday bo'lsa-da, nafaqat Andijonda, balki ochiq manbalardagi xabarlarga ishonilsa, Hamroyev barcha viloyatlardagi amaldorlar ichida bunday katta miqdorda pul bilan qo'lga olingan ilk mulozim bo'lib turibdi. Xo'sh, viloyatda qo'l ostidagilarning katta miqdordagi talon-toroj qilishiga yoki pora olishiga viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov ham siyosiy javobgar bo'lishi kerakmi? O'zi nima bo'lgandi? Daryo o'z nashri Andijon viloyati hokimligidagi o'z manbasiga tayanib, viloyat hokimi sobiq o'rinbosari, viloyat investitsiyalar, sanoat va savdo boshqarmasi boshlig'i bo'lib ishlagan Botirjon Hamroyevga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilganini yozdi. Uning xonadonida tekshiruv o'tkazilgan. Sobiq amaldor byudjet mablag'larini talon-toroj qilish, mansab vakolatini suiiste'mol qilish va boshqa holatlar bo'yicha tergovga chaqirtirilgan va protsessual tartibda ushlangan. Nashr sobiq hokim o'rinbosari xonadonida juda katta miqdorda 3 million dollar mablag' saqlanayotgani aniqlangan deb yozdi. Ammo keyinchalik Daryo UZ va KunUZ xabarni tahrir qilib 3 million dollar topilgani haqidagi jumlalarni olib tashladi. Kuzatuvchilar O'zbekistonda so'nggi yillarda bosim bilan maqolalarni tahrirlash yoki olib tashlatish keng yoyilganini aytishadi. Ammo aniq UZ saytida sobiq hokim o'rinbosari xonadonida 3 million dollar mablag' saqlanayotgani aniqlangan degan jumla hamon turibdi. 3 million dollar katta pulmi? Ushbu xabar ijtimoiy tarmoqlarda keng aks-sado berdi. Har qalay O'zbekistonda amaldorlarning pora bilan yoki boshqa sabablar bilan qo'lga olinayotganida buncha katta miqdordagi summa jamoatchilikka ilk marotaba oshkor qilingandi. Uyingda 3 million dollar puling bo'lsa, qanday yasharkan odam? 3 million dollar naqd pul qancha joyini egallarkan deb savol beradi Murodov. 1 kub metr joyga 100 million dollar sig'adi. 30 kilo pul bo'larkan xolos 3 million dollar deydi Aslanov. Internetdagi ma'lumotlarga ko'ra, agar 3 million dollar 100 dollarlik banknotlardan iborat bo'lsa, kichik safar chamadoni yoki ryukzakka joylanishi mumkin. Korrupsiyada peshqadam Andijon. Andijon korrupsiya eng ildiz otgan viloyat sifatida qayd qilinadi. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi hisobotlariga qaralsa, viloyat bir necha yildan beri korrupsiyaga oid jinoyatlar sodir qilish reytingida tepadan pastga tushmayapti. Davlat manfaatlariga zarar yetkazish bo'yicha ham Andijon bu yil old qatorlardan qayd qilingan. Hokim bexabarmi? Ijtimoiy tarmoqdagi ayrim foydalanuvchilar bu pullar aslida viloyat hokimiga atalgani haqida farazlarni bildirdi. Biroq ushbu farazlarning isboti yo'q va rasmiylar hozircha bunday katta miqdorda pul saqlagani aytilayotgan amaldor to'g'risida rasmiy ma'lumot bermayapti. Ammo kuzatuvchilar O'zbekistonda korrupsiya yoki pora olishda ayblanib, faqat rahbar yoki hokim o'rinbosarlarining qo'lga olinishidan shubha bildirishadi. Qo'l ostidagilarning poraxo'r bo'lib ketganidan hokim bexabar qolishi mumkin emas deyishadi ular. Biroq korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi agar qaysidir hokim jinoyat ustida ushlanmasa, uni huquqiy javobgarlikka tortishga asos yo'qligini aytadi. Shunaqa tushuncha borki, uni hududida jinoyat ko'p bo'lsa, shu hududning rahbari, ya'ni hokimi nimaga javobgarlikka tortilmaydi degan masala bordi. Lekin birinchidan huquqiy jihatdan olib qo'yganda, jinoyat huquqiy jihatdan olganda yurist sifatida albatta u shu kodeksi o'sha nima deydi, to'rtta elementi bor, bilasiz. Osha subyekti, subyektiv tomon, obyekt, obyektiv tomon. U bo'lmagandan keyin birinchi javob siyosiy javobgarlik masalasiga qo'shilaman. Siyosiy javobgarlik buni men taklifni doim berib borganman. Ya'ni ko'p davlatlar, ko'pchilik, ayniqsa rahbarlar qarshi chiqadi menga. Albatta buni vazirlar qarshi bu gapimga. Ya'ni mana Qozog'istonda shu anaqani qilishdi. Men uni maqtash uchun aytmayapman ularni. O'sha tizimida qaysidir xodimi korrupsiyaga jinoyatga sodir qilsa, rahbariyatini javobgarlikka tortish. Qanaqa javobgarlik? Jinoiy emas, balki siyosiy javobgarlik masalasini ko'rish kerak. Hozircha korrupsiyada peshqadam bo'lib turgan Andijon viloyati hokimi siyosiy javobgarlikka tortilmadi. Amaldorlar va blogerlarga bo'layotgan ikki xil munosabat.
Yangi O'zbekistonda Samarqand viloyat hokimi Turobjon Jo'rayev 13 yilga qamalgandi va uning seyfidan 1 million dollar naqd pul chiqqani xabar qilingandi. Bundan tashqari sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov va DXX sobiq raisi Ixtiyor Abdullayevlar korrupsiyada ayblanib qamoqqa tashlandi. Faollar javobgarlik borasida davlat sobiq amaldorlari va qalam ahliga bir xil munosabatda bo'lmayotganidan shikoyat qilmoqda. Prezident va'dalariga qaramasdan sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirovning kirdikorlari aks etgan film namoyish qilinmasdan u ozodlikka chiqdi. Farruh Samarqandiy Andijon hokimi o'rinbosari ham blogerlar kabi ochiq sud qilinadimi deya savol tashlaydi. Pul olganini isbotlash uchun roliklar chiqadimikan tarmoqda? Faollardan ayrimlari chaqirilib, bu zam hokimning kirdikorlari aks etgan kino panellarda qo'yib beriladimikan? Olimjonning kinosi kabi. Buni sudi qanaqa bo'larkan-a? Jamoatchilikka ochiq bo'ladimikan, deydi Farruh Samarqandiy. Rasmiylar hozircha uyida 3 million dollar bilan ushlangani aytilayotgan Andijon hokimi o'rinbosari haqida hech narsa demayapti.